Nima uchun yonmay turibsiz? Chetga oling mashinani. Nima uchun yonmay turibsiz? Mashina chetga. Qani body kamerangiz? Body kamera? Ha. Nima Chetga uchun? oling. Ha? Ishingiz nima? Mashina chetga oling. Ishingiz nima sizni? Kelib uryapsiz mashinani. Sababi nima? Mashina kelib uryapsiz-ku. Sababi nima? Mashina kelib uryapsiz-ku. Man nima uchun qisqa Mashina kelib o'tib uryapsiz-ku, hurmatli fuqaro. Nima? Mashina kelib uryapsiz chetga. Qani, qani, qayerga urdim? Oling mashinani chetga. Qayerga urdim? Chetga oling mashinangizni. Qayerga urdim? Mashinani chetga kiring. Qani mashina urilgan? Ana, Qani? ana. Qani O urilgan? ana urdi. Qani? Ana, Nima uchun ana. yonmay turibsiz? Chetga oling mashinani. Nima uchun yonmay turibsiz? Mashina chetga Qani kiring. body kamerangiz? Body kamera? Ha. Sizdan hujjat so'ramayapman. Polis Chetga vaqtida oling mashinani. Nima uchun qisqa to'xtatyapsiz mani? Mashinani chetga olasizmi? Nima uchun to'xtatyapsiz mani qisib? Hozir aytaman.